jurnalistika o'zini uchun kerak. Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Dasturimizni reklama huquqi asosidagi reportaj yakunlab beradi. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat hammaga. Ishonch do'konlar tarmog'iga 2010-yil 16-martda asos solingan. O'tgan 13 yil vaqt davomida mazkur savdo markazi filiallar sonini respublikamiz bo'ylab 90 taga yetkazib, mijozlarga ayni damda sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. Muddatli to'lovga xarid qilish imkonini sizga taqdim etuvchi mazkur do'kondan siz hozirda 7000 xildan ortiq turdagi mahsulotlarni topasiz. Ayniqsa mijozlar uchun muntazam tashkil etiladigan aksiyalar orqali ishonch jamoasi ko'plab oilalar xonadoniga quvonch kiritishni odat qilgan. Bulardan biri 1 may sanasidan start olgan 6 bosqichli ishonchli mijoz aksiyasidir. Bunda siz 2 million so'm va undan ortiq narxdagi mahsulot xarid qilish orqali aksiya ishtirokchisiga aylanib, har bir bosqichda qimmatbaho turdagi sovg'alar va super yutuq Chevrolet Cobalt avtomobili sohibiga aylanishingiz mumkin. Respublikamiz hududidagi barcha ishonch do'konlar tarmog'ida ochiq va shaffof tarzda o'tayotgan mazkur aksiyaning esa kuni kecha 4-chi bosqich g'oliblari aniqlandi. Unga ko'ra Andijon viloyati Buloqboshi tumanidagi ishonchning omadli mijoziga super yutuq bo'lgan Cobalt avtomashinasining kaliti tantanali tarzda topshirildi. Notebook xarid qilgandik, keyin Cobalt avtomobil yutib oldingiz deyishdi. Ishonch haqiqatdan ham ishonchli ekan. Siz ham ishonchga ishoning va Cobalt avtomobilni yutib oling. Hozirda aksiyamizning yana 2 bosqichi mavjud va boshqa mijozlarimizdan yutib olish imkoniyati bor. Aksiyamizning so'nggi bosqichi 31 iyulga qadar davom etadi. Quyidagi ro'yxat orqali esa siz ishonchli mijoz aksiyasining 4-chi bosqich g'oliblari bo'lgan omadli mijozlarning ism-sharifi hamda filial manzili, shuningdek chipta raqamlari bilan ham tanishishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotlar esa ishonch aksiya.uz saytida keltirilgan. 6 bosqichli ishonchli mijoz aksiyasining oldinda yana 2 bosqich turibdi. Shunday ekan, hali sovg'alarni yutib olish imkoniyati sizda yetarli. Buning uchun esa o'z hududingizdagi ishonch do'konlar tarmog'idan 2 million so'm va undan yuqori narxdagi mahsulotlarni xarid qilsangiz bas. Eslatib o'tamiz, aksiyaning 5-chi bosqichi 15 iyul kuniga qadar davom etadi. Ishonchga ishoning va omadlilar qatorida bo'ling.